Zarbdor tumanida sportning voleybol turi bo'yicha musobaqa o'tkazildi. O'rta umumta'lim maktablarining yuqori sinf o'quvchilari ishtirokidagi mazkur sport tadbirida jami 440 nafar o'g'il bolalar va qizlarning 48 ta jamoalari o'zaro kuch sinashdi. Ta'kidlash joiz, mazkur musobaqa davlatimiz rahbarining 2020-yil 30-oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni 2022-yil 11-apreldagi mahallalarda yoshlarni ommaviy sportga jalb qilishni yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi asosida tashkil etildi. Asosiy e'tibor iqtidorli va iste'dodli yoshlarni saralash, ishtirokchilarning mahoratlarini namoyish etishlariga sharoit yaratish, sport turini ommalashtirish, sog'lom turmush tarzi, jamoaviylik va do'stlik tuyg'ularini shakllantirish hamda bo'sh vaqtlarni mazmunli o'tkazishga qaratildi. Qizg'in kechgan bellashuv yakuniy natijalariga ko'ra, o'g'il bolalar o'rtasida 11-sonli o'rta umumta'lim maktabi voleybolchilari 1-o'rinni, 2 va 3-o'rinlarni 3 va 8-sonli o'rta umumta'lim maktablari jamoalari band etishdi. Xuddi shunday qizlar o'rtasida birinchilik 3-o'rta umumta'lim maktabiga, 2 va 3-o'rinlar 9 va 25-sonli o'rta umumta'lim maktablari jamoalariga nasib etdi. Tadbir davomida zafar quchgan jamoalar tashkilotchilarining esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Shuningdek, musobaqaning faol va iqtidorli voleybolchilari ham munosib rag'batlantirildi.